O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida o'tkazilayotgan yoshlar festivali yigit-qizlarga kelajak uchun chin ma'noda rag'bat, motivatsiya berayotgani bor gap. Shu soniyalarda Samarqand shahridagi Yangi Qorasuv massivida festival doirasidagi gala-konsert bo'lib o'tmoqda. Voqea joyida hamkasbim Sadoqat Ochilova biz bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanishga tayyor. Sadoqat, so'z sizga. Baland imoratlardan da balandroq shodiyonalar quvonchlarga guvoh bo'lyapti bu manzil. Umuman olganda Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik festivalining hudud uchun yana bir tuhfasi. Shaharsozlikning eng so'nggi namunasi bo'lgan Qorasuv massivi tarixidagi ilk tantanalar hozir biz ana shu shaharda shu yoshlar bilan shu xalq bilan birgalikda guvoh bo'lyapmiz. Ko'rib turganingizdek, festival doirasidagi tadbirlar hali davom etmoqda. Bunday tadbirlar, bunday tantanalar esa umuman viloyatning har bir hududida ayni daqiqalarda bo'lib o'tmoqda. Biz bu yerdagi yoshlarning kayfiyatini ham bilishga qiziqamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin. Kayfiyatlar qanaqa? Kayfiyatlar juda ham a'lo, pozitiv energiyaga boy holatda o'tmoqda. Bunaqa tadbirlardan inson ma'naviy hordiq chiqaradi. Shu bilan birgalikda hayotda bo'lgan maqsadlari ham juda ham kengayadi. Samarqand viloyat hokimi o'zlari shaxsan tashrif buyurib, ushbu tadbirni ochiq deb e'lon qilib tabrikladilar. Yoshlarning kayfiyati qanaqa? Quvondimi bunda yoshlar bugun? Juda ham a'lo. Nafaqat yoshlar, balki yoshi katta insonlarning ham kayfiyati juda a'lo. Sizning kayfiyatlaringiz qanday? Meni kayfiyatlarim juda ham a'lo. Samarqand yoshlar festivali 11-13 iyun kunlari o'tkazilishga rejalashtirilgan bo'lsa, men ushbu festivalni bugungi ikkinchi kunida ishtirok etyapman. Kayfiyatim juda ham a'lo. Men o'ylaymanki, bunday festival yoshlarni bir nuqtaga jamlab, birlashtirib, ularni kelgusi ishlarini rivojlanishiga yanada asqotadi. Bugun kun davomida Samarqandning chekka-chekka tumanlarida umuman har bir nuqtada bayram shukuhi kezib o'tmoqda. Bunday bayram shukuhini hozirgi mana bu konsert davomida ham bilishimiz mumkin. Bunday konsertlar biz yoshlarni ilm ma'rifatimizni, tafakkurimizni oshirishda juda ham qo'l keladi. Men kuch beradi o'z o'rnida, motivatsiya beradi. Albatta bugungi konsert davomida men juda ham pozitiv energiyaga ega bo'ldim va bu energiya o'ylaymanki festival davomida, ya'ni festivalning keyingi kunida ham o'z samarasini beradi. Rahmat katta. Biz boya aytganimizdek, bugun xuddi mana shu kabi tadbirlar Nurafshon shaharchasida va bundan tashqari Bog'i Shamol massivida o'sha zakovat o'yinlari singari va Qorasuv massividagi mana bunday katta tantanalar bilan davom etyapti. Muhimi xalq bugunidan baxtiyor va ertasidan umidvor va shu o'rinda aytishimiz mumkin, ana shu nuqtai nazardan festival o'z maqsadiga ma'lum ma'noda yetdi. Studiya, biz mana shu tarzda ertangi kungi tadbirlarni ham yoritib borishga harakat qilamiz. Buguncha shu. Ma'lumotlar uchun rahmat, Sadoqat.